Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun bir yangi narsa haqida gaplashamiz. Ya'ni monetizatsiyaga har oy takror-takror tashlaganda yoki bo'lmasa birinchi oyda ham shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin mana birinchi oyda kamdan kam mana ikkita kanalimda maktarda chiqdi. Apple buy-sending video, ya'niki apellyatsiyaga video jo'natish deb tarjima qilsak, menimcha xato bo'lmaydi. Ya'niki apellyatsiyaga berish. Ya'ni qarang, mazi kanalimda ko'rsataman. Menda quyidagi kanal bor, kunlik namoz vaqtlari. Bunga har kun video yuklanadi. Biroz videolar bor albatta. Biroz videolar juda ham ko'p desa bo'ladi. Monetizatsiya bo'limiga, mana soatlarga qaraydigan bo'lsangiz, soat juda ham ko'p. Bu oyiga 1800 soat yig'adi. Lifetime qiladigan bo'lsak, 16000 soati bor. Statistika ancha ajoyib, qarang. Chunki bitta brand videosi bor, shuni hisobiga shunaqa har hafta o'ynaydi. Xo'p. Do'stlar, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hozir YouTube'da yangi qoida chiqdi, mana apellyatsiyaga berish, ya'niki monetizatsiyaga qayta-qayta har oy tashlayverasiz-ku, oxiri YouTube'da ham joniga tegadi-da, oxiri aytadi. Har 30 kunda emas deydi, mana qarang. Endi 14 kun ichida, mana tarjima qilib beraman, qarang. Xo'las, qisqasi bir o'z ishlatilgan kontentni mana apellyatsiya versiya ochildi YouTube'da. Bu hamma kanal uchun ham emas. Ayrim kanallarga shu funksiyani beryapti, masalan, bu random orqali talablar ekan. Apellyatsiyaga berish xizmat. Keling, shuni bir boshdan birga tarjima qilamiz. Men ham tarjima qilishga ulgurmadim, lekin ikkita kanalimga keldi shu narsa. Qiziqdim rostini aytsam. Birga tarjima qilib ko'ramiz. Qanday foydalari bor aytaman, qarang. Xo'p. Agar siz xat mana qarang, zo'r yozgan qarang. Agarda bizni xatoga yo'l qo'ydi deb o'ylasangiz, sababini video orqali bizga yuboring. Shikoyatingizni ko'rib chiqamiz va 14 kun ichida sizga javob beramiz. Kanalingiz arzirat etilgan undan keyin hech qanday, mana qarang, qisqa qilib aytganda mana apellyatsiya xizmati, masalan, men bugun apni nechinchi kuni, mana 29 dekabr bo'lsa, demak dekabrning oldin qaysi oy bor, noyabrmi? 29 noyabrda apni tashlagandim, mana sigara tashlagandim, o'tmadi. Keyin YouTube bu yoqda aytyapti, qarang, apellyatsiya xizmati ochildi YouTube'da. Agar deyapti, biz xato, agarda siz deyapti, bizni xato qildigan deb o'ylasangiz, bizga video jo'nating sababini va biz sizni 14 kun ichida ko'rib chiqamiz, deyapti. 14 kun ichida ko'rib chiqamiz va kanalingizni monetizatsiyaga ulashishimiz mumkin, deyapti. Lekin, deyapti, qarang, if you delete, deyapti, any video. Qachon, masalan, hozir men arz berdim, to'g'rimi, rad etdi. Hech qaysi videoni o'chirmagan holatda, ya'ni broad videosi bo'lishi mumkin kanalda, hech qaysini o'chirmagan holatda hamma video o'zingizniki ekanligiga ishonsangiz, hech qaysi videoni o'chirmasdan bizga apellyatsiya bering, deyapti. YouTube aytyapti. Tushunarli? Ya'ni hech nimani o'chirmasdan YouTube'ga apellyatsiya bersangiz, apellyatsiyangiz ko'rib chiqadi. Haqiqatdan videolar o'zingizniki bo'lsa, monetizatsiyasiz yo'qib yuboradi. Lekin birovniki video bo'lsa, lekin aytib qo'yay, video murojaat qilib aldamoqchi bo'lsangiz, kanalingizni tak tugul yopib yuboradi. YouTube ham shunaqa joylari bor, yopib yuborish kerak. Yopib yuborish procent 70%. Xo'p, endi qarang. Mana yetta yana mana yozib qo'yibdi, qarang. Mana joyini o'qisangiz, mana qa eslatma, bu dastur YouTube'da faqat kichik bir qismi uchun mavjud va kelajakda yana kengayishi mumkin. Ya'niki mana shu apellyatsiya xizmati faqat, deyapti, mana qarang, is only, deyapti. Faqat, deyapti, evolve simil, deyapti. Bir kichik bir bo'g'im uchun, deyapti. Endi qarang, mana bu yo'g'ini tarjima qilib ko'ramiz. Zo'r narsa, xullas, apellyatsiya xizmati tashkil qilindi. Agar sizning kanalingiz YouTube hamkor dasturida to'xtatilgan, rad etilgan bo'lsa, ya'ni rad qilgan bo'lsa, kontent haqida ko'proq tushuntiruvchi video yaratishingiz mumkin. Nima uchun shikoyat qilish zarur deb hisoblaysiz, deyapti, qarang. Bizning jamoamiz videoyingizni ko'rib baho beradi. Muvaffaqiyatli bo'lsa 30 kun ichida qayta tasdiqlaymiz yoki monetizatsiyani qayta yoqamiz, ko'ryapsizmi? Yo'qib beradi monetizatsiyangizni. Apellyatsiya xizmati. Ko'proq ijodkorlarga o'z murojaatlari bo'yicha kontekst va qandaydir xulos bu yo'q, kerak emas. Qisqa qilib aytganda, apellyatsiyaga bersangiz, haqiqatdan kontentlar o'zingizniki bo'lsa, YouTube monetizatsiyasiz yo'qib beradi. Xo'p, bu yo'q o'zi kerak emas, do'stlar, birga aytsam, qisqa qilib tushuntiraman. Qarang. Tasavvur qiling, masalan, siz o'zingizni materiallaringiz edi. Masalan, siz biron bir brand inson bo'lishingiz mumkin-da, sizni videolaringizni birov kirit qilib olgan bo'lishi mumkin-da, sizdan oldin, masalan, Instagramingiz yoki boshqa veb sahifangizdan sizni videolaringizni olib olgan bo'lishi mumkin. Siz YouTube kanalni endi ochgan bo'lsangiz, sizda monetizatsiya yonmaydi, chunki copy claim bo'lib qoladi. Hamda YouTube sizga quyidagidek apellyatsiya xizmatini bersa, bu juda zo'r narsa, lekin.
startni bosasiz, apellyatsiya xizmatini mana. Mana qarang. Chotki apellyatsiyaga berib, kanalizm manifestiga o'qib olsangiz bo'ladi. Faqatgina sharti bor ekan, o'zingiz ko'ringan holatda mana videolar maniki deb chotki qilib gapirishingiz kerak. Yani mana sharti ham bor, mass submit 5-6 dekabrgacha mana qarang, 6 kun qoldi. Ya'niki sizga kun ham beradi. Mana shu kungacha haqiqatdan videolar o'zingizniki bo'lsa, brod musiqasidan foydalanmagan bo'lsa, brod kadrdan foydalanmagan bo'lsangiz, 100% o'zingizning materiallaringiz bo'lsa, apellyatsiyaga bering. Lekin agar brod videolarni qo'yib, menga o'xshab apellyatsiyaga beradigan bo'lsangiz, kanalingizni yo'q qilishga hech gap emas. Tushunarli? Bu narsaga tavakkal bosvormang, kanalingiz yo'qolib ketadi. Agar menga o'xshab brod videolar olgan bo'lsangiz, tinchgina videolarni o'chiringda. Keyin qayta bir oydan keyin MSSga ariza tashlang. Bu faqat o'zini mahsulotlari uchun. Lekin zo'r narsa aytib qo'yasiz, siz bir oy kutib o'tirmaysiz mana. 29-gacha kutib o'tirish shart emas, bitta apellyatsiyaga berasiz, YouTube ko'rib chiqib, tap etib MSSga ulab beradi. Agar video o'zingizniki bo'lsa. Video o'zingizniki bo'lsa, marhamat, bemalol apellyatsiyaga bering, kanalingiz yonadi 100% MSSga o'tadi. Faqat video o'zingizniki bo'lsa, agar biroz videolar qo'ygan bo'lsa, apellyatsiyaga bermang, kanalingiz yo'q foradi YouTube aytib qo'y. Chunki ularim bekorchi emas, mayn yoshlikni to'g'ri qabul qilmaydi. Do'stlar, mana bu yangilik aytib o'tdim. Apellyatsiyaga berish xizmati, agar video 100% o'zingizniki bo'lishiga ishonchingiz komil bo'lsa, biroz musiqasi, biroz kadrdan foydalanmagan bo'lsangiz, marhamat, video shikoyat qilib, apellyatsiyaga bering, YouTube monetizatsiyasi yo'q beradi, aniq.